319 ming. Ularni qarang. Chiroyli misol uchun. Podoshi ham yaxshi. Lekin oq tez kirib bo'ladi. Городской krossovkalar. Chiroyli, haqiqatdan maza qilib beradi. Mana qorasini qarang. Sizni fikringiz qanaqa, aka? Materiallar haqida, tovarlar haqida. Gap bo'lishi mumkin. Xitoy bozoriga, a? Yaxshi? A? Zo'r. Judayam yoqdi. Siz xarid qildingiz biron narsa? Yoqdimi? Endi, a, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Narxlar arzonmi o'zimiz bozorga qaraganda? Arzon. Ha, aka, arzon deyishyapti. Ha, aka. Hammasi bir-biridan zo'r. Ha. Mana bu yerda yangi pozonlar bor mana. Bahorga. Aha, tagi qoralarda mana. Shuni ko'rdim-da. 175 ming mana. O'zimizni bozorda ko'rgan bo'lsalaring, izohlarda qoldirishingiz mumkin. Qancha narxi? Mana 41 razmermi? 175 ming.